Biz ham dostumuzda xonadonda bir katta bazmi Jamshid. Buni asl savchi bo'lmas, azizjon vaqtli bo'ling, ilohim qo'sha qaring. Ser farzand, ser davlat bo'ling. Kelasi yil xudo xohlasa beshik to'ylarida o'tirishligi har qanday nasib qilsin. Azizjon ota-onani qadriga yeting. Ehtimol kiyimdan voz kechmoq mumkindir. Bebaho buyumdan voz kechmoq mumkindir. Naqshimkor uyingdan voz kechmoq mumkindir, ammo otangdan emas. Chamanlar ehtimoli xotirdan ketar, chopkaning og'ubol xotirdan ketar. Ot ketar suyukli bo'ron yor ketar, ammo ot ona ketmas xotirdan. Bezdirsang it ketar uloqib daydib, do'st ketarmish do'stlikka la'natlar aytib, ruh ham chiqtirib qorovullarmish. Ota o'lganida ham tashlab ketmasmish. Azizjon ota-onani qadriga yeting. Ilohim ota-onani qadriga yetgan inson jannatlarda qasr qurgan bo'ladi. Bugun siz uchun hech qayerda bo'lmagan narsa bir jup qo'shiq aytib beraman siz uchun. Kuşuklar tüm halkı, nağla bırak.